Ana hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Man istava yawmahu fahuwa maghbun. Va man kana ghadahu sharru min yawmihi fahuwa mal'un. Va man lam yakun fi ziyadati fahuwa fi nuqson. Va man kana fi nuqsoni fal mautu khayrun lahu. Hadislarda keladi, mu'minning bugungi kuni kechagi kunidaqa bo'lmaydi deydi. Kecha 10 gram edi, bugun 11 gram bo'lishi kerak degani. Ertangi kuni bugungi kunda ham bo'lmasligi kerak deydi. Ertaga 12 gram bo'lishi kerak. Qaraylik o'zimizga. Kecha qancha ibodat qilib, qancha tasbihat yapdik, bugun qancha tasbihat, qancha ibodat qilyapmiz. Kecha necha soat kino ko'rayotdik, bugun necha soat qo'shib qo'ydik. Kim kechagi kuni bilan bugungi kuni bir xil bo'lsa dedi, bu g'abi dedi, badbaxt dedi. Kimi kechagi kuni bugungi kunidan yomonroq bo'lsa yoki bugungi kuni kechagi kundan yomonroq bo'lsa, u mal'un deydi, la'natlangan deydi. Agar kechagi kunidan bugungi kunda ziyodalik bo'lmagan bo'lsa, u nuqsonda yashayapti deydi. Kim endi nuqsonda yashayotgan bo'lsa, uni o'lgani yaxshi deydi. Musulmonlar nima qilish kerak ekan? Yuksalib turishlik kerak. Mana Ramazon birodarlar. Birinchi Ramazon kuni tutdi, alhamdulillah. Endi bugun nima qilamiz bugun? Ana hadislarda keladi, Alloh taolo odam alayhisalomga aytarkan, "Ey odam, o'zingni zurriyotlaringdan jahannam ahlini ajratib qo'ygan." Desa, Parvardigor, jahannam ahli nima desa, seni bolalaringdan har mingtasidan 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Sahobalar hushidan ketgan ekan bu hadisni eshitib turib. Ming ta odam o'tirgan bo'lsa, bittasi jannatga keladi, 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Agar ularga aksincha, ming ta odamdan bitta odam do'zoqqa tushib, 999-tasi jannatga kirgan deganda, o'sha bittasi men bo'lib qolmaydi degan xavotir bo'lgan ularda. Shunda payg'ambarimiz ko'nglini ko'tarib, asrlardan boshqa kofir munofiqlar bor. Ular bir qismi bo'ladi. Sizlar bilmagan Ya'juj Majuj qavmi bor. Ular bo'ladi, jinlar bor deb turib, yengillab va musulmonlarni ko'ngliga nima qilgan ekan. Lekin birodalar, mingtadan bitta esimizdan chiqmasin. Allohdan qo'rqish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalari Rasulullohdan eshitgan so'zlarga amal qilgan kishilar edi. Kunlarda birida Hanzala ismli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biri shat ko'chaga chiqdi-da, "Nafaqa Hanzala" dedi. "Munofiq bo'lib qoldim men" dedi. Hanzala munofiq bo'lib qoldi. "Munofiq bo'lib qoldi" deb ko'chaga shunday baqirib ketyapti. Abu Bakr Siddiq ro'parasidan chiqdi, "Ya Hanzala, nimaga munofiq bo'lasiz? Axir siz munofiq emassiz" dedi. "Munofiq bo'lib qoldim" dedi. Sabab deb so'raganda aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldi o'tirganimizda, oxirat haqida bizga ma'vizalarda o'qigan paytda qalblarimiz ezilib, ko'zlarimiz yosh to'kib dedi, "Boshqacha odam bo'lamiz" dedi. "Men boshqacha odam bo'laman" dedi. Ana shu joyda o'tirganda. Lekin uyga borib, ahlavorimga o'tirib, bir pera choy ichib, dunyo haqida gaplashganimda o'zgarib qolyapman dedi. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Hali oyog'imizni soqotganini sezamiz-ku, suratganda. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. "Men munofiq bo'lib qoldimmi" degan g'am tushyapti qalbiga. Rasululloh oldida boshqacha, uyga borganda biz emasmi o'sha? Masala eshitganda zo'r bo'lamiz. Uyga boramiz, bitta kinoda ko'rgandan keyin normal bo'lib qolamiz. Kulyapmiz-da biz, qaraylar, kulyapmiz. Bu yig'iladigan narsa emasmi? Ayni shunchalik bo'ladi endi, astag'firlar deb qo'yamiz deymiz. Hanzala munofiq bo'lib qoldim deb qo'rqyapti. Ularda hayotdagi bitta g'ami Allohni diydoriga yetib olish bo'lgan. U g'ami o'g'lini yo qizini chiqarib olish yoki devorni tikka qilib olish bo'lmagan. O'shuning uchun biz sezmayapmiz u sovuqda oyog'imizga urayotgan. Abu Bakr Siddiq aytayapti, "Menda ham shunaqa" dedi. Abu Bakrda bor ekan bu narsa. Endi bizda ot ustida bo'ladi bu narsa. Zamonda zo'rligini qarang, zamoni saodat. "Yuring Rasulullohning oldiga boramiz" dedi. Ya'ni zo'r zamonda bir savol chiqib qolsa, muammo chiqib qolsa, domla bitta. Bitta fatvo aytilinadi. Ona domlani qidiribdi, mana domla mana qidirgan gap yo'q. Zo'r zamon. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga ikkita narsani qo'yib ketyapman degan, kitob va sunnat degan. Shundan istoringlar javobdi degan. Undan istash uchun ilm kerak.
bitta hadisni sharh o'qib o'tiringlar, hukm ayta olmaysizlar birodarlar. Shunga davrga yashayapmiz-da. Masalan, kirilga tarjima qilib bo'lgan hadis kitoblari bor, shunday bir kitoblar bor-da, shuni o'qib o'tiringlar, shart bittamiz muftiy bo'lib turib, birodar halol, harom kiyganini, yeganligini o'sha hukm chiqaradi deb ketdi. Ehtiyot bo'laylik. Abu Bakr Siddiq ikkalasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga borishdi. Borishdi-da dardini aytishganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Yo'q bu", dedi. "Bu nifoq emas", dedi. "Bu nifoq emas", dedi. Aytdilarki, "Innakum law kuntum ala tilkal hala la safahatkum al malaikatu fi at-tariq wa zaratkum fi dawrikum ala firashikum walakinna ya hanzala sa'atan fa sa'atan." Agar sizlar, dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, meni oldimda o'tirgan holatinglarda, ko'chada ham yasha olganinglarda, dedi. Ya'ni mana masala eshityapsiz-a? Ozgina dunyodan uzildik, qalbimiz jimda bir rohatlanyapti-da, agar mana shunday yasha olganinglarda, dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, farishtalar ko'zingizga ko'rinardi. Shunga bir pokiza holat ekan mana shu ilm majlisi. Biz ilm majlisi bo'layotgan joyga Allohning farishtalari tushligi, Allohning barakati, xotirjamlik tushligi haq narsa. Mana xotirjam o'tiribmiz-ku. Nimaga o'tiribmiz? Hammani dunyoga tashvishi yetarli kallasida. Lekin ozgina mariqa chiqdi, ozgina Allohning zikrini eshitdik, hamma bir xil mazza qilyapti hozir. Agar hayoli shuda bo'lsanglar. Agar meni huzurimdagida qadar Rasululloh holatda ko'chada yura olganinglarda, farishtalar ko'zingizga ko'rinardi-da, qo'lingizga qo'llar berib assalomu alaykum deb ko'rishardi sizlar bilan dedi. Ular ozgina payg'ambarimiz oldida holatda boshqacha, uyg'ida boshqacha o'qiganda xavotir qilgan, g'am qilgan ular. Bizda shu narsa bormi? Allohdan qo'rqish sifati bo'lsa bo'lish kerak bu narsa bizda. Hanzala roziyallohu anhu aytki, "Valakinna sa'atan fa asatan ya Hanzala." Ba'zida undek, ba'zida bundek. Iymon bir ko'tariladi, bir tushadi. Demak, inson qancha ilm majlisida ko'p bo'lar ekan, zikrda ko'p bo'lar ekan, yuksalishi ziyoda bo'ladi. Mana shu Hanzala roziyallohu anhu qanday vafot topgan? Mana shuni aytib qo'yaylik. Jihodga nido qilindi. Hanzala uxlayotgan holda shunday turdi-da, qilichini ko'tarib otib minib chiqib ketdi. G'usl qilishigidan chiqib qolgan, uxlab qolgan edi. Junub holatda chiqib ketdi. Va shahid bo'ldi. Rasulullohdan Hanzala haqida so'rashganda aytdiki, Hanzalani falon joyda farishtalar g'usl qildiryapti dedi. Haqiqatan Rasulatgan joyga borganlarida cho'lda yotgan, shahid bo'layotgan jussasidan sochidan suvlar tomchilar oqib turar edi. Payg'ambar shunday qarab turardi, shat teskari qarab oldi. Ya Rasululloh, nimaga teskari qaradingiz o'zi? Hozir unga atalgan xurlardan ikkisi keldi, ularga qarashlikdan dedi, hayo qildim, teskari qaradim dedi. Ular shunday insonlar bo'lgan, mana shunday xayrli xotima topgan ular. Siz bilan biz ham ketar soatimiz xotimasi xayrli bo'lishi uchun birodarlar, ikkita qo'rquv, ikkita xotirjamlik jamlamayman dedi. Dunyoda qo'rqqan oxiratda xotirjam bo'ladi, dunyoda xotirjam bo'lgan oxiratda qo'rqadi dedi. İkisi korkum olsun. Ötken hayatımız hakkında korkup yaşaydık. Ve keleceğine mektup durgen hakkında korkup yaşaydık. İnşallah Allah-u Teala muttakillerden kısın. Ve bana şu kitap yol kürsatı adıgen. Necat tapu uçuşlardan kıyam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.